Qayoqqa dalchi? To'g'riga yuramiz. To'g'riga. Ko'chada bir bola bor siz. Mana yerda hali bor ekan. Bir bola bor. Bu yoqqa qarab yuraganmisan mana bu yoqqa? Bu yoqda ham ko'cha bor. Yo'l yo'qmi? Mana ko'cham bor ekan, shunda. Mana. Mana yangi hayot ko'chalari. Ko'chalarni olib chiqqan ekan, nazarang. Ko'chalarni qo'ydim. Ketgan. Oqib chiqqan deysizmi? Ha, oqib. Bir ko'chalar. Qashagan suv. Ha, da suv. Uring. Bir ada borku bu ya. Faqat sat izlatek. Bu nazir ishdir. Savobaga qimna tezdi bunga mato chiqitib. Shuray mato. Ha? Bizda baravarda tiyadida hozir. Amallarimiz asosda bunda tezdi bo'lmaydi. Yetdimi? Oy, sog'ibaga bo'yang, tegadi qo'ydi. Mayib bo'ladi. Qo'shmasiz bu. Turpas dam olay. Odamda sen bilan qolgan suv tushgandagi ish